Ominni boshlang. Quroli. Kara quroli, yangi narsa kutib olaylik. Omin. Allohu akbar, buyursin bizga. 29 keldi. 29 keldi. Qorbobomiz. Yangi oyoq kiyimlar mana. Mana, mana, mana. To'yga borasiz-da endi buni kiyib. Qorboboni she'rini aytib qo'ying endi bitta she'rni. Qorbobomizni ayting. Qorboboni ayting bitta endi. Qorbobomiz oppoq deng. Qorboboni ayting. Nima edi oti? Qorbobomiz oppoq. Qalbomamiz oppoq, peshonasi jalpoq, haslasi cho'zimchaq nima edi? Ko'proq berib qo'ying. Ko'proq berib o'yinchoq. Ha, protina. Bu yarashdan bu. Dahshat. Dahshat, dahshat. Buni kiysa hech kim tanimay qo'y. Hech kim tanimaydi. Senga bitta shapka qilish kerak ekanda yangi bilan. Kun adashib turadilar. Zo'r ekan. Baba, TV'mi shuni? Ha usta. Bismillah. Zo'r, zo'r, buyursin abba, buyursin. Duo qildingmi, rais? Duo qil. Mana, mana, mana. Aylanib o'tyapti-da bu. Sandiqqa solma. Tashingga berma buni, o'zim kiyaman bilakchi. Nurdin aka, buni pul so'rayotgan joyi ham bor ekanda, qayda deb so'ranglar bu yoqda. E, buni pul so'rayotgan joyi qayerda? Hı? Abbos, qayerda pul so'ragan joyi bor? Ko'rdingmi? Скрытный kissalari bor buni. Ey. Beg'irta qoladi. Ha? Ha, mana mana shu ham bor ekan, mana. Ha, ana, ana. Kim buniki ham bor, mana. Ichida yo'qmi ichida, ichida? Yo'q, yo'q, ichida yo'q ekan. Zo'r, buyursin uka, mana yaxshi Zo'r ekan. yana. Endi buni odamlar tanimay qoladi, xotinim tanimay qoladi. Ha, sizga kirib ko'rgan, ay, gapirma. Kana qurolli. Mashinga чисто kuzi ekan. Bitta karakarani so'rayvering endi bu yoqdan. Abbos, endi bir hali 3 kere 3 ta aytgani. Abbos, 3 kere 3. 33. Yani, yani. Ya,